أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كحمد بوسن يرتكن رب مزجشكران لرمز بوسن إبادات لر بولد تلاوات لر ركوع لر سجدة لر إتلد إلتجاء لر قراءات لر صلوات لر كيلترلد Allah'ım onu bizden icabet kıyın. Onun içinde kança sahuller, hatalar var, kemçiliğiler var. Kemçiliğiler sahu hatalarını afu etkin. Allah'ım fazlinden ümidimiz var. Kereminden ümidimiz var. Berçemizge fazlinden, kereminden nasip etkin. Muhteremezler. Hazret İmam el-Bukhari Hazretlerine El-Edeb el-Mufrat eserlerinden 4. bab. Babu birru valideyhi ve in zalama deyip nomlanadi. Manası ota-onaga yaxshilik etmoq agar ular zulm etsalar ham. Muhtaram azizlar, yashayotgan jamiyatimiz Xudoning qudratida Rasulullohning zamonlariga o'xshaydi. Anlama, 91 yil müstakil bo'lib chiqdik. Bana yosh kattalar o'tiribdi. So'rang, qanaqa davlatda yashagansizlar? Hojiba, qanaqa davrlar bo'lganding? Robbisini inkor etgan, yaratganini inkor etgan, dinni umuman yo'qotmoqchi bo'lgan. Keyinchalik kelib oshkoralik, demokratiya shunga o'xshagan gaplar kelib, sekin-sekin rivojlanib ketgan. Voy birodarlar, Ungacha bizga kitob o'rgatuvchi, Allohni rasulidan aytguvchi bo'lmagan. Ha, bunaqa bo'lgandan keyin otalarimiz ham, onalarimiz ham mana shu davrda, mana shu vaziyatda katta bo'lgan. Xo'sh, nima qilsin ular? Nima qilsin? Endi bu istiqlol bo'ldi-yu, Allohim sizga bizga berib qoldi-yu, endi kitoblar, endi adabiyotlar, endi ulamolar, endi mavizalar, endi hammamiz tushunadigan, hammamiz biladigan bo'lib ketdik. Ularchi, ular o narsani anglashmadi. Ular uni tushunishmadi. Tabiiy ular gunohga, xatoga moyilligi ulardagi narsalar bu bor narsalar endi. Xo'sh, biz nima qilaylik? Javobni eshiting. 4-chi bob, ota-onaga yaxshilik qilish, agar ular zulm etsalar ham 7-chi raqam bilan belgilangan hadisdan. Bismillahirrahmanirrahim. An ibn Abbas radiyallahu anhu. Qala ma min muslimin lahu walidani muslimani yusbihu ilayhima muhtasiban illa fatha lahu Allah ma bayna ya'ni min al-jannah. وإن كان واحد فواحد وإن أغضب أحدهما لم يرضى الله عنه حتى يرضى عنه قيل وإن ظلماه قال وإن ظلماه رواه البخاري عبد الله بن عباس رضي الله عنهم دن أيتدلر دماء حديثنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهم رواية اتكلر aytadilar. Qaysi bir musulmonni ota-onasi ikkovlari ham hayot bo'lsa-yu, ularni parvarish etib, ularga yaxshilik qilgan kimsaga Allohi taborak va taoloni jannatlardan bir eshik ochiladi. Agar ikkovlari bo'lmasalar, ikkovlardan bittalari qolgan bo'lsalar, otalari yoki onalariga, o'sha bittalariga yaxshilik qilsalar ham jannatni eshiklarini Alloh taborak va taolo ul musulmon uchun ochib qo'yadi. Agar
ikkovlariga ikkovlarini xafa etsalar ota-onalarini ikkovlarini yoki ikkovlardan bittasini norizo etsalar Alloh taborak va taoloning bul bandaga g'azabi keladi. To o'sha ota-onani rozi etmagunicha dedilar. Qarang. Ota-onasini ikkovlari hayot bo'lsa yoki ikkovlardan bittalari hayot bo'lsa, haligilarni parvarish etib Alloh uchun haligilarga yaxshi qarab turgan bo'lsa, Alloh taborak va taoloning jannatdan bir eshigi ochiladi, bir bobi ochiladi. Agar ikkovlarini yoki ikkovlardan bittasini ranjitsa, xafa etsa, to ikkovlardan bittalari yoki ikkovlari rozi bo'lmagunicha unga Allohning g'azabi keladi dedilar. Shunda savol tug'ildi. Agar zulm qilsalarmi? Agar zulm qilsalarmi? Qilsalarmi ham rozi qilsin deyapsiz. Alloh agar ikkovlardan bittalari yoki ikkovlari rozi bo'lmasa Alloh rozi bo'lmaydi deyapsiz. Agar shu ikkita ota-onam, otam, onam yoki otam yoki onamni o'zi zulmga buyursalar, zulm qilsalar hammi desalar, ha, zulm qilsalar ham dedilar. Birodarlar, zulm degani shariatdagi istilohdagi ma'nosi al-wad'u shay li g'ayri makonihi. Bir narsani o'rniga qo'ymaslikni otini zulm deydi. Ota-onalarimizni ikkovlari qolishi bizni boshimizda bo'lishi bu katta baxt. Otamiz yoki onamiz o'tib ketib, ulardan bittasi qolsachi, u ham baxt. Lekin bittagi hushyorlikni oshirishimiz kerak ekanki, o'sha qolgan ikkovlari yoki ikkovlardan bittalarini norizo qilib qo'ymasligimiz kerak ekan. Xafa qilib qo'ymasligimiz kerak ekan. Agar ikkovlardan bittalari xafa bo'lib qolsalar, ularni rozi etmagunimizcha biz ishimiz bo'lmas ekan, yaxshi bo'lmas ekan. Tavbamiz qabul bo'lmas ekan, duolarimiz ijobat bo'lmas ekan. To ularni rozi etmagunicha, ikkovlardan bittasini rozi etmagunicha savol bo'lyapti. Ey Allohning rasuli, zulm qilsalarmi? Zulm qilsalarmi yammi? Zulm qilsalar yammi? Zulm qilaversalar ham rozi qilishimiz kerakmi? Ha deb javob beryaptilar. Ha deb. Muhtaram azizlar. Sahobalarni o'ylang. Ularning hayotini o'ylang. Ular qanaqa yashagan ekan? Ular hatto bizni ota-onalarimizga o'xshab Alloh va Rasuli haqidagi ma'lumotlar-ku ularda umuman bo'lmagan. Bizda ota-bobolardan sal bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham tushunchalar bo'lgan. Lekin ularda u tushunchani o'zi bo'lmagan. Tasavvur qiling endi hayotni. Bittasini otasi butga cho'qingan, bittasini sigirga cho'qingan, bittasi mushrik. O'shalar haqida gap ketyapti. Shular zulm qilsalar ham rozi qilaveraylikmi? Ha, zulm qilsalar ham. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir ota keldi. Dedi: "Ey Allohning rasuli," dedi. "Men o'g'il ko'rgan edim. O'g'il ko'rganimda bir parcha et edi. Zayıf edi. Men baquvat edim. Haligi bolam dunyoga kelganda hech vaqosi yo'q edi. Qipyalang'och tug'ilgan edi. Men badavlat edim. Haligi bolamga hech narsamni ayamadim. Hamma narsamni berdim. Katta bo'ldi, o'g'lon bo'ldi. Endi men kuchsiz bo'lganimda u kuchlik bo'lgan edi. Men kambag'al bo'lib u boy bo'lgan edi. Mendan molini ayayapti deb yig'ladi. Mendan," dedi, "molini ayayapti ya Rasululloh," deb yig'ladi. Shunda buni eshitib turgan odamlar ham yig'lashdi. Shunda Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ey o'g'il," dedilar. Demak, otasini oldida turgan ekan u yigit ham. "Bilib qo'ygin,
o'zing ham, moling ham, ahling ham otangnikidir degan ekanlar. Va birodarlar, haddimizdan oshmaylik. Otamiz agar, onamiz agar zulm qilsalar ham ularni rozi qilishga majbur ekanmiz. Bu muomalalar esimizdan chiqmasin, ulamo aytadi. Hindistonda ba'zi musulmonlarning ota-onasi buddaviy bo'lib qolgan, o'sha buddaviyligicha qolgan ekan, islomni qabul qilish nasib qilmay qolgan ekan. Ular nima qiladi ular? Otasi butparas, o'zi musulmon. Ulamo aytadi. O'sha butparas otasini, butparas otasini butxonasiga olib qo'yishi vojib bo'lar ekan farzandni. Butxonasiga olib qo'yar ekan ota-onasini, otasini. Lekin musulmon bo'lgani uchun butxonaga kirish mumkin emas ekan. Otasi butxonaga mushrik bo'lib sig'inib chiqqandan keyin yana butxonadan uyga olib kelib qo'yishi vojib ekan. Birodarlar, shuning uchun har qancha ilmga ega bo'lmaylik, har qancha taqvoga sazovor bo'lgan, muyassar bo'lgan bo'lmaylik, ularni ranjita olmas ekanmiz. Ularni ranjitishga haqimiz yo'q ekan. Ming afsus, zamonamizda bu holatlar nihoyatda kuchayib boryapti. Otasini jerkigan, otasini turtkilagan, onasidan keyin, rahmatlikdan keyin otasi bir o'zi amallab, bir birovni topib, bechora nikohlatib yursa, haliginga e'tiroz qilyapti. Haligini siltayapti, ha? Otam uylanmayaptilar. Shuncha yaxshilik qilsagan bizni bilmayaptilar. Voy, nima deyapsan sen? O'zi sen kimsan o'zi? Sen o'zi kimsan? Otangni muhokama qilyapsan. Otang bechorani uylantirib qo'yish o'rniga, otang bechora o'zi uylanib olsa, shuni turtkilayapsanmi? Hadisni o'qiganmiding? Imom al-Buxoriyning so'zlari, Hazrat Rasulullohning hadislari quloqingdan kirganmidi? Ey mo'minlar, musulmonlar, bilib qo'yaylik ekan. Ota-onalarimizni rozi qilishga majbur ekanmiz. Ular norozi bo'lib qolsa ishimiz bo'lmas ekan, ibodatimiz, duolarimiz bo'lmas ekan, rad bo'lib qolar ekan. To ularni rozi etmagunimizcha, agar zulm qilsalarmi? Agar zulm qilsalarmi yanmi? Ha, zulm qilsalar ham ularni rozi qilishga majbur ekanmiz. Mana shunaqa mazmunda hadislar kelgan. Birodarlar, buni eshitib turish kerak. Buni mo'min musulmon qabul qilish kerak, qalbiga jo qilish kerak. Shoyat Allohim gunohlarimizni kechirsa, hidoyatiga boshlasa, mumkin ichimizda otasini, onasini parvarish etib Allohim rizosini topayotganlar bordir. Mumkin ota-onalari zulm etsalar ham ularga yaxshilik qilayotganlar bordir. Mana shu yaxshilarni haqidan, hurmatidan duolarimizni Allohim ijobat etgin. Yana muhtaram azizlar, Feruzaxon onaxon komaga tushib qolgan ekanlar, u kishini ham haqlarga bir duolar qilib qo'yaylik. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Allohim, hadislar o'qiyapmiz, eshityapmiz, bunga amal qilish baxtini barchamizga nasib etgin. Boshimizda soyabon ota-onalarimizni umrlari uzun, tanijonlari sog' bo'lsin, iymonlari va salomat bo'lsin. O'tib ketgan ota-onalarimizni Allohim mag'firatu rahmat etgin. Yoshlari katta bo'lib qolganda bilmasdan, tushunmasdan bir narsalar qilib qo'yishi mumkin. Allohim ularni rozi qilib o'tishni bizga nasib etgin. Avlodlarimizga, ajdodlarimizga nasib etgin. Iloho, bu Feruzaxon onaxonimizni dardlarga davo bergin, ranjlarga shifo bergin. Iloho, farzand arjumanlarga bosh bo'lsinlar. Bu Allohning baytiga oziq-ovqat bilan yordam bergan birodarlarimiz bor ekanlar. Allohning baytiga shu ustalarga deb, osh-ovqatga deb ikkitalab, uchtalab qo'ylar tashab ketishibdi. Allohim alardan rozi bo'lgin. O'tganlarini Allohim rahmat qilgin. O'zlarini salomatda saqlagin. Farzand arjumanlarini dunyoda, oxiratda rohatni ko'rsinlar. Va sallallohu ala sayyidina va maulana Muhammadin bi fadlika va karamik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.